Sotilgan vaqt yillarning 2-3 qismi. Aka sotil ham qaytdimi? Qaytdi. Hech bildan qaytdi sir bo'lmasa. 3400. Yil nechchi? Telefon olib berasiz. 90 653 56 61. Mayli aka, ishlaringizga omad. Matiz. Xo'y, barchangizga yangi assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mehmetkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videomiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashinalarning 3-chi qismi bo'ladi. Avtokuniga yakshanba kun sanasi esa 9 iyun 2024-yil. Bizning musofirlikdan yurib kelayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib bo'lsa, rahmat qolamiz musofir aka-ukalarimizga. Xo'p, Buxoro avtomobil bozoridan harakat qilganmiz, qo'ldan kelguncha telefon nomerlarini olishdi. O'zlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar, narxlar sezilarli darajada arzonlagan. Xudo xolasa, avtomashina olmoqchi bo'lib yurgan aka-ukalarimiz diqqatiga marhamat. Olmoqchi bo'lsangizlar, mana shu payt olishlaringiz taklif qilib qolamiz, narxlar anchagina arzonlagan. Xullas, taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Sotilgan va qaytgan avtomashinalarning 3-chi qismi 9 iyun sanasi 2024-yil yakshanba kuni. Sotilgan va qaytgan avtomashinalarning 3-chi qismiga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi Jack brenddagi mikroavtobuslarimiz Jack M3 va Jack M4 va Bau rusumidagi mikroavtobuslarimizni keltirishni yo'lga qo'ygan. Bu avtomashinalarimizni biznes sohasida, liniyalarda va oilaviy minishingiz mumkin. Xullas, komfortliklari juda qulay, konditsionerlar hammasi bor. Kanalimiz nomidan xarid qilmoqchi bo'lgan mijozlarimizga chiroyli chegirmalar bor. Ekranda telefon nomerlar. Promokod Bek Buxoro. Qani videoga marhamat. Sotilgan va qaytganlar 3-chi qismi 9 iyun 2024-yil. Aka sotildim qaytdimi sir bo'lmasa. Nech bildan qaytdi sir bo'lmasa? 12800. 12800. Pachka 26 km yurgan. Avtomat. Telefon nomeringiz? 91 lik. Ayting. 973 4445. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad. Cobalt avtomat. 12800 dan qaytgan pachka yangi. Mana. Xullas, mana shunaqangi narxlar bo'ladi aziz obunachilar. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, bozorga ham avtomashinalar bor hali. Xudo xolasa, qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Xo'p, aziz obunachilar, Cobalt'dan so'raymiz, Cobalt'dan davom etamiz. Mana. Aka sotildim, qaytdimi? Assalomu alaykum. Nech pul savdoni ko'rib qaytdi? 11.5. Yil nechchi? 22. 22. Telefon nomeringiz? 93 bilan 470-70-20. Mayli akajon, ishlaringizga omad, salomat bo'ling. Mana, Cobalt. Matizdan so'raymiz. Aka sotildim, qaytdim Matiz. Nechiga sotildi? 7400. Yil nechchi? Bek Buxoro. 19-7400 ga sotilibdi. Mayli akajon, barakasini bersin. Zo'r Spark'cha. Cobalt 11.5 berman dedim. Ha, 22 11.5 berilmabdi. Aka, bu yondan keling, bunasiz. Xo'p. Mana legendalar kelish boshladi-ku. Aka 15 mingga beraman. 405 4000. 94 91. 91 lik 405 4000. Naqdga. Naqdga 15 mingga pachka jetra. Sami zo'r. Qorasi. Kreditdan bo'ladimi? Davay. Jetra sotildi, Nexus sotildim, qaytdim aka. Nechidan qaytdi? 5.5. Yil nechchi? 15. 15 5.5 dan qaytdi, mayli aka. Cobalt sotildim, qaytdim aka. Mayli aka. To'g'ri, jentra nechidan qaytdi? 12.5dan. Yil nechchi? 12.5 21. 21-yil 12.5dan qaytdi. Ha. Ustiga qo'ysa ketadi. Yo'q, beramiz 12.5. 12.5 beramiz, ha. Metani bormi? Yo'q. Ishtimasi yo'q. Mana. Akala sotildim, qaytdimi? Aha, mayli. Aka sotildim, qaytdimi? Yo'q. Nech pullar qaytdi sir bo'lmasa? 4.5. Yil nechchi? 2002. Telefon nomer aytsangiz ayting. 99. Ayting. 732-3507. Aha. Mayli aka. Xo'p, Matiz best avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan mana. Aka. Sparkdan so'raymiz. Spark sotildimi? Aka sotildim, qaytdimi? Ha. Nech puldan qaytdi? 3.5. Yil nechchi? 2007, mayli. 3.5dan qaytdi, 2007 Nexia. Mana. Nech puldan qaytdi aka? Sotiladi. Sotilmaydimi? Sotiladi. Sotiladim. Bozor savdo ko'rdimi? Yo'q. Nechiniki? Tashlab ketdim, qolib ketdim. Ha, yil nechchi buni? 17. Telefon nomeringiz? 91 409 1313. O'zingiz nech pul deyapsiz? 7000. 7000 aytibsiz, kelishtirib berasiz. Metani bor.
Maylak ha mana. Oy, Matiz'ni ushlaymiz bu yondan. Agajon sotdim, qaytdim, assalomu alaykum. Qaytdi. Nechi pul savdoni ko'rdi, bermadingiz? 2600. 2600 ko'rdi, berilmadi. Yil nechi? 9. Telefon nomeringizni aytsangiz ayting. 93 ayting. 470 6550. Maylak ha, salomat bo'lasiz. Matiz. Stanoy svetdagi. Xo'p, ayiz o'g'nashlar, bozorimizga ham anchagina mashinalar uje kamaydi. Ko'ramiz, qani xudo xolasa. Bormi avtomashinalar chiqib kelayotgan. Lekin narxlar anchagina arzonlagan, o'zlaringiz ham ko'rib turibsizlar. Narxlar sezilarli darajada arzonlagan. Gentra avtomatlar qoralar 15 ming bo'lgan. Kobaltlar 12700, 12800 bo'lgan. Aga sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? Endi kelish olmadik, terangni beramiz. 2009 Lux Concerner. Telefon nomeri 952 718 5044. Mayli aka, salomat bo'ling. Nexia 2. Assalomu alaykum aka. Sog'ligingiz yaxshimi? Sotildimi, qaytdimi bu Damas? Yo'q, bu qaytdi 8000dan. 8000ga bermadingiz. Ha, 8000. 24 pachka. 24 pachka. 3 kun bo'ldi chiqqan. Telefon nomeringiz ayting aka. 974. Aha. 82 92. Hech pul bo'lsa beramiz aka. 800 bo'lsa beramiz. 8100. Ha, 8100 bo'lsa beramiz. Mayli akalar, salomat bo'linglar, oq yo'l. Mayli. Damas pachka. So'raganlar diqqatiga. Xo'p. Kobaltdan so'raymiz. Aga sotildimi, qaytdimi? Nechiga sotildi sir bo'lmasa? Assalomu alaykum. 12650. 12650 yil nechi? 24. 24. Barakasini bersin, yaxshi kunlar bilinglar. Mayli, yo'llar oq bo'lsin. Mana. Xo'p. Nechiga sotildi aka, qaytdimi? Nechi puldan qaytdi? Bu 7600 dan qaytdi. 7600 dan. Yil nechi? 17. 17. Kraskalar toza. Kraskasi bu yo'q, yo'q. Aha. 100 dan. Nech puldan qaytdingiz? 7600. 7600 avtomat. Avtomat. 17mi? Ha. Aha, telefon nomeringiz ayting aka. 97. 97 lik. 306003. Aha. Avtokreditdan bo'ladi. Bo'ladi. Salomat bo'lasiz aka, ishlaringizga omad, charchamang. Nexia 3 mana 7.5 dan qaytgan 7600 dan. Damas so'raymiz. Aka, assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Qarab bering aka, savdolar. Xudoga shukr, yaman yaman. Havolam isib qoldi. Mashinalar narxi qanday bo'ldi aka? Mashinalar yaxshi. Yaxshi ha? Savdo zo'r bo'ldi. Aha. Mashina yaxshi chiqdi. Aha. Oldingi bozorlarga nisbatan bozor qimirladi lekin. Qimirladi, ha, ancha. Lekin narxi ham arzon. Arzon, arzon. Shunday. 12650 ga baraka bo'libdi Kobalt avtomat. Ko'rdim, ko'rdim, eshitdim. Mana. Mana. Hamma nomadan vestin patik. Aka. Alangalik salom, uzoq yurgan aka-ukalarimiz, birodarlarimizga. Omadlarini bersin. Hammalarning omadini bersin. Ilan. Kelinglar. Biz Buxoroda kutib olamiz. Nasib aka, omad aka, ishlaringizga salomat bo'ling. Mana. Xo'p. Kobaltdan so'rayman, shu Kobalt avtomashinamiz ham sotuvgami, nimada? Mana. Xo'p. To'g'ri Gentra sotildimi, qaytdimi? Nech puldan qaytdi sir bo'lmasa? Hech kim savdo qilmadi. Nech pul deyapsiz o'zingiz? Maniki emas, bittasiniki. Ha. Telefon nomer berib yuboring bitta. Yo'q, o'tayin. Ha, mayli. Mayli, mayli. Sotildim, qaytdim aka. Ha, ish bilanmi? Ma'lumotlar yo'q, qancha bo'lmaydi. Endi 2014 har xil akajon holatiga qarab. Aka sotildim, qaytdimi? 700 dan qaytdi. 10700 dan qaytdi. Yil nechi? 20 ning oxiri. Telefon nomeringiz? 88 lik. Ayting. 301. Aha. 4222. Salomat bo'ling. Aha, mayli, salomat bo'ling. Bir xil mashina. Sotuvga emas aka. Sotildimi, qaytdimi? Yo'q, yo'q. Sotuvga emas. Mayli aka, salomat bo'linglar.